har bir sohaning rivojlanishi, har bir soha tarmoq mavqeining oshishi albatta o'sha soha vakillarining yetuk mutaxassis sifatidagi salohiyati va qobiliyati bilan bog'liq albatta. Va shuning uchun ham bugungi kunda mamlakatimizda mana shu har bir sohaning rivoji yo'lida yetuk mutaxassislarni tayyorlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, jurnalistika ta'lim yo'nalishining bugungi holatiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetini tashkil qilish bo'yicha qarori qabul qilingan. Ayni damda mana shu qaror ijrosini ta'minlash maqsadida respublikamizda O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti tashkil qilingan va bundan tashqari respublikamizning bir talay oliy ta'lim muassasalarida jurnalistika ta'lim yo'nalishlari faoliyat yuritayotgani bilan tanishmiz. Bugungi kunda oldingi davrlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, jurnalistika sohasida albatta rivojlanish va mavqeining oshish holatlari ko'zga tashlanadi. Bilamizki, pedagog bu bolani yetaklovchi degan ma'noni bildiradi va shu o'rinda oliy ta'lim muassasasida faoliyat olib borayotgan har bir pedagog xodim o'sha qaysi bir mutaxassislik bo'yicha ta'lim olayotgan talabaga ta'lim berish jarayonida uning o'sha tanlagan mutaxassisligi bo'yicha to'g'ri yo'naltira olishni o'ziga maqsad qilib olsagina aynan mana shu pedagoglik faoliyati bilan samarali shug'ullangan pedagog sifatida gavdalana oladi.